Yaqinlarini, oilasini sog'lig'iga bee'tibor bo'lmaydigan aka opalarim, oilangiz uchun yoki yaqin insoningiz uchun nima olaykin hadyaga deb o'ylab yuribsiz. Ham manfaatli bo'lsin, hamda esda qolarli bo'lsin degan akalarim uchun A390 modelimizni tavsiya qilaman. Nima uchun? Bu modelimizda 8 ta гелевый roliki bor, qolganlarini video davomida aytib o'taman. Avec elle, chaque instant devient une vérité. C'est un bon, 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 bon. C'est un bon, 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 bon. Oilada mazza qilib ishlatishadi buni. Bitta ikkita odam emas, oilaviy mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi. 20 xil профессиональный massaj turiga ega hamda голосовой, ручной, sensor управления orqali bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Belida isitish funksiyalari mavjud, oyoq qismlari aylanib, икра lar bilan birga massaj qiladi. Bu modelimizni boshqa ranglardan ham mavjud. 390 modelimizga kelasiz, do'konimizga o'tirib ko'rasiz. Gapimni isboti, o'zingiz emotsiyada his qilasiz. C'est un bonbon. Peu à peu, elle connaît mes failles, elle connaît mes couleurs. Oilasini sog'lig'iga bee'tibor bo'lmaydigan aka opalarim, sizlar uchun bu modelimizni yetkazib berish xizmatlarini mutlaq bepul qilib beramiz. Do'konimizga tashrif buyuringlar, bepul demo sinovini o'tkazasizlar, o'zinglar keyin baho berasizlar.